Salom do'stlar, sizlar bilan Alfa, xush kelibsiz mening yangi video rolikimga. Va bugungi videoda Granny 3 o'yinini o'ynaymiz va hech kim yo'q emas bu yerda. Silindir ham qo'shib o'ynaganmiz. Shaqa silindiri ko'rinyapti. Ko'pdan beri video olganim yo'q. Do'stlar, hozir kiryapmiz, lekin tog'a bilan xola yo'q bu yerda. Xavotir olish bo'lmasin do'stlar. Ochyapmiz eshikni. Bitib bosib qo'yaveraylik, ana vaqt o'tkazyapmiz. Birinchi kun. Do'stlar, sizlarga bitta zo'r maslahat. Mening obunachilarim mana shunaqa qo'rqinchli videolarni yaxshi ko'rsa, sizlarga Dita Uz yoki Alisher Ibis5ning kanaliga o'tib, shunchaki obuna bo'lib qo'yinglar. Eski videolari Hello Por, Salom qo'shni 2 shulari bor. Xullas, mendan yaxshi videolar bor va bunga hamma narsani qo'ygan edik. Rasvo bo'ldi. Video bloklanib qoldi akkaunt. Va dils haqida videolar chiqib turadi. To'xtanglar, bu ichida ochiq. Chiqib qolishi ham mumkin. Va! Nima dedim do'stlar? Va bu to'xtanglar, tomga chiqaylik-da. Silindirani hozir uxlatamiz. Uxlatishimiz kerak. Qani ochamiz. O'tgan safar ko'p silindira chiqmadi, lekin 4-dayda, 4-kunda ham rasvo qilgan edim. Amirga tushib ketib balchiqqa. Biz mana bu yerda qarg'ajonimiz bor. Bu omborxona ekan. Xolos, endi boshlayapmiz bu. Shaftoli o'lib ketma, ashshi bor. Do'stlar, bizlar hozir ketdik. Hey, kallangni sutdikka bilan. Hey, Dubai, vaqt olyapti-da. Bu yerda nima bor? Tog'on xonasiga ham o'tib kelikchi. Shu kerak, to'g'rimi? Yo'qmi? Bilmang kaltiydi. Esimda yo'q edi, shu kalt esimda yo'q. Nima kalti bo'lsa? Ha, no, podvolning anosining kalti. Podvolga telib qo'yamiz, sizlar uni ochadi. Hozir bunga ikkita shishani qo'yib, adashmasam shu edi kalti. Aytdim. Faq. Xullas, ikkita suv olish kerak. Suv qo'ymasak bo'lmaydi ekan. Xullas, bizlar to'g'ri oshxonaga boramiz. Oshxonada ko'p narsalar bo'ladi. Javonlar ko'p. Ana yerda ham bitta javon bor. Ochamiz, hech narsa yo'q. Kalti nima edi? Arvaletning kalti ko'pincha shu yerda bo'ladi. Bunaqa kontent uchun like bossa arziydi deydi. Ombordan nosini olamizmi deyman. Shu yo'qmi? Aytdimki, ko'pincha shu yerda turadi-da. Shu joyda emas, bu yerlarda man turadi ko'p. To'xtanglar, biz tashqari chiqib aniq olaylik. Arbaletga o'qib olaylik. Olin. O'tirmasak bo'lmaydi bunga. Bitta olsak ham yetadi, chunki endi anavini ochishga. Подвал da bitta joy bor. O'shani otamiz. Va mana bizlarning Suktoy arbaletimiz shotni bossak otadi, do'stlar. Granny 2 videolarida ham chiqib turadi. Granny 1 hali Granny 2 videolarim ham bor. Like bossalaring bo'ldi sizlar, do'stlar. Mana buni uychani sindiramiz. Men o'tamiz, do'stlar. Bunda kerak suv hozir otib beramiz. Ochamiz eshikni, ketdi. Qay narsalarni ochishga va bizlarga menimcha hozir turib tursin bu. Hozirda turib tursin, to'xtanglar, nima narsa nima bor, hech narsa yo'q. Xullas, men Slendiran xonasiga o'tib kelishim kerak. Nima desalaring, u yerda ham shu boya ochgan narsamizga o'xshanchi narsa bor. Unda ham zo'r narsalar chiqishi mumkin. Slendiran oxiriga kelib o'ldiramiz u. Tog'ani ham uxlatishimiz kerak. Tog'a bor-ku. Voy shaftoli, tur. Ha, bizlarga bo'ldi, bu kerak emas endi. Voy! Qayerqa tushirib yubordim buni. Shaftolni, voy. Keyin olamiz o'g'il. Hozir bizlar to'g'ri podvolga tushib podvol emas. Buni olishimiz kerak. Boya ko'rgan hadamiz bor-u. Mana. Tug'ib olgan onamizni olishimiz kerak ton. Ultrani keyin omborni ochamiz, so'ng pastdagi energiya beradiganda yoqamiz. Shu yerda turibdi hozir. Taxtani qo'yib keling u yoqqa. Buni ham ochish kerak. Tezroq ochil. Hozir ketdi biza. Endi qayoqqa qo'yganini eslash kerak, do'stlar. Musor mashinaga o'xshamay va mana. Hammasi nima yopadi? Ko'ngirtni olamiz, suramiz tepaga. Yaxshi, Slendira chiqmayapti. Bu deganni ishlarimiz qilib olishimiz mumkin. Ha, yoqdik buni. Endi bular kerak emas, do'stlar. Endi katta. Omborxonani ochamiz, to'kni yoqamiz u. Bu yerdan suramiz, do'stlar. Ayni yerdan suramiz. To'kni yoqamiz, suramiz. 3 ta narsa ekan. Tovushlar ham ancha qiyin deb o'yladim. Bu safar omad kulib boqyapti. Lekin vaqt tez o'tib ketyapti. 8 minut. To'kni yoqamiz u. Anu to'lgan qayoqdadir? Anu uydagi ko'rdik-ku. O'sha uydagi boltni olamiz, qizil narsaga biraymiz. Bo'ldi, qochdi hisob. Anu ichini ochmaymiz ham. Kerak emas. Bizlarga anu nima kerak bo'ladi? To'kka kerak akalar. Slendira kelib qolmasa bo'ldi. 11 minutcha vaqtlar bo'ladi, yo'q ungacha. Uncha ko'p vaqt bo'lmayapti. Hozir biz pastga chiqib ketishimiz kerak. Endi omborxonaga boramiz. Ila omborxona ham turibdi. To'pni yoqamiz, anu qiz, anu boltni olamiz, bosamiz, suramiz. Olamiz. Keyingi videoga Grannyni qo'shib, bu yerdan qochamiz. Bosamiz. Tok mana ketdi endi. Endi anavi boltni olsak bo'ldi, akalar. Buyoq ketdi hisobda. Uchinchi qavatga chiqib, ani qizil nuqtani bosamiz, suramiz, do'stlar, bo'ldi. Silindr ham kerak emas bizaga. Surdik bu yoq. Ye! Voy, surdik emas. Anavi ham kerak. Elektrik bu. Bitta brag'ich kerak bizaga. Akalar, buni boltni qo'yikda. Silindrida ham tushib qolishi mumkin-da shu narsa. Yo'q, tushmaydi, silindr ichida turmaydi. Ko'rinib turadi. O'shani tog'amiz, suramiz, do'stlar. Tez o'tadimi dey turdim. Mana buni bosib qo'ying. Ochildi. Ochildi menimcha. Bu yoqda bo'lsa kerak. Hozir xodani tovib olaylik, do'stlar. Xoda tovaylik. Tilla tanga ham kerak emas. Ana xodani olib, do'stlar, nima qilamiz? Menimcha magazinda bo'ladi. Uning uchun ana robot tog'adan o'tish kerak. VV deydi. Va mana shu hadani deb qolib ketdi, do'stlar, 12 minutga. Ketdi endi. Shu yerda bir tekshiraylikchi, agar bo'lib qolsa suramiz. Podvolda menimcha shu ishdan boshqa hech narsa qolmadi-yu. Rostdan yutib qo'yapti-ku. Kerakli narsalar chiqyapti-da, bo'lmasa. Shu xonada aniq ishonchim komil. O'tgan safar mana shu xona deydi. Ketdi akalar bu yoqqa. Suramiz bu yerda. Tezroq ketdi. Tashqariga chiqaylik. Mana ochiq. Rostdan yutib qo'ydim-da. Xullas, sizlarga shunaqa kontent yoqqan bo'lsa, albatta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Va biza bu xonadan qani ochil yaramas. Xullas do'stlar, men mana shu xonadan qochdim. 13 minut degan ichida like bosinglar, kanallarga obuna va bizlar bu qismning ikkinchi qismini ham qilamiz. Xayr do'stlar, sog' salomat bo'ling. Ketdim.